Qoidani buzishga buzgan, yana menga jahl qilishini qarang bu. Ha, gapirma, Abdurahmonov. Alo. Shuhrat, yaxshimisan? Ha, o'rtoq, yaxshimisan? Choyxona esingdami? Ya, esimda bor, o'rtoq, borolmayman bugun choyxonaga. Ishxonaga medal berarmidi? Ha, endi ishim shunaqa deb, o'rtoq, endi bolalardan uzr so'rab qo'ygan, borolmayman. Og'ayni, og'ayni deysan, ertaga san tushsang, sani ham yozadi bu. Abdurahmonov, Ichgan bu odam. Yordam kerak emasmikan? Bilmadim hozir. Yurchi. Yordam kerakmi? Keling, bu yoqqa, bu yoqqa keling. O'tiring. Abdurahmon, qara, mevalarni o'g'im. Yaxshimi hammasi? Dori. Dori? Qayerda dorisi? Abdurahmon, dorini olib ber. Yaxshimisiz? Alo. Qachon? Qayerda? Mana, hammasini terdim. Ha, bu kech bo'lganda ko'chaga nima ish qo'zdi, doda? Endi nevaralarni bir olma yegisi kelgan ekan. Ada, yaxshimisiz? Nima bo'ldi sizga? Yaxshiman. Nima qildi? Yaxshiman. Baraka topishsin. Shu milisa xodimlar yordam berishdi. Tanimadingizmi? O'rtog'im Shuhratu. Eh, qarichilik qursin, bola. Baraka topinglar, rahmat. Sog' bo'ling, sog' bo'ling, doda. Rahmat, o'rtoq. Yaxshiyam san bor ekansan. Avvalo hech kimsani boshiga ish tushmasin. Ish tushsa agar boshiga, chin do'stlari qochmasin.